Установленный факт систематического уклонения осужденного Навального от исполнения обязанностей, возложенный на него приговор суда и полагает представление начальника филиала номер 15 уголовного исполнительного инспектора СИН России по городу Москве, подлежащему удовлетворению. Судебное заседание 11 года номер 420 ФЗ с учетом части 2 статьи 69 Уголовного кодекса Российской Федерации исправительного уголовного общего режима сроком на 3 года 6 месяцев лишения свободы. Срок отбывания наказания Навального начисляется со дня вступления постановления в законную силу. С отчетом срока отбывания наказания времени содержания по стаже 17 января 2021 года до дня вступления постановления в законную силу. В соответствии со статьей 72 Уголовного кодекса Российской Федерации, редакция Федерального закона Российской Федерации номер 420 ФЗ по 7 декабря 2011 года за честь времени нахождения Навального под домашним арестом в период 28 февраля 2014 года по 30 декабря 2014 года идет в колонию, у нас вопрос возник, и мы не можем посчитать сами. Ну, по дням мы вам сейчас тоже точно не скажем, но примерно 2 года и 8 месяцев. Отсюда вы читаете 2 недели, которые он уже сейчас провел в СИЗО, после задержания, 17 января. Ну вот, эти 2 недели судья написал один в один. Обжаловать мы, естественно, будем в апелляцию. И кроме того, мы известим Комитет министров Совета Европы о том, что решение, которое они приняли в октябре 2017 года, так и не исполнено. Более того, по этому решению сейчас Алексей Навальный заключен под стражу и лишен свободы. Rossiyaning yaqin tarixida kuzatilmagan ommaviy namoyishlar davom etmoqda. So'nggi ommaviy namoyishlar butun Rossiya bo'ylab kuzatilgan, 10 minglab kishi ko'chaga chiqqan, rekord sondagi minglab namoyishchi qo'lga olingan. Poytaxt Moskva va Sankt-Peterburg markazi to'sib qo'yilgan. Politsiyaning shu yakshanba kungi xatti-harakati hatto ekspertlar xos talqiniga sabab mavzulardan biriga aylanib ulgurdi. Xabarlarga ko'ra, politsiya namoyishchilarga qarshi elektroshoker qo'llashgacha borgan, o'nlab odam turli ko'rinishdagi tan jarohatlarini olgan. Ayrim ekspertlar politsiyaning bu kabi nomaqbul va nomuvofiq harakatini Kremlning jiddiy xavotirga yo'ymoqda. G'arb esa allaqachon jiddiy tanqid va xavotirda. Bugun sud Putin ashaddiy tanqidchisiga berilgan 3,5 yillik shartli qamoq jazosini shartsizga aylantirish masalasini ko'rib chiqadi. Muxolifat lideri o'ziga qarshi ish to'qib chiqarilgani va ovozini o'chirishga qaratilganini aytmoqda. Hibsga olinish ortidan Aleksey Navalniy o'z kelajaklari uchun odamlarni ko'chalarga chiqishga chaqirgan. Rossiya prezidenti orada so'nggi ommaviy namoyishlarga o'z munosabatini bildirgan, barcha qonun doirasida o'z nuqtai nazarini ifodalashga haqli ekanini bayon qilgan. Ammo qonun doirasidan chetga chiqqan har qanday narsa nafaqat samarasiz balki xavfli ekanini ham ta'kidlagan. So'nggi yillarda sobiq shura davlatlari orasidan bunga o'xshash yirik ommaviy namoyishlar Belarusiyada kuzatilgan va oylarki tinmagan edi. Tojikiston O'zbekistondan gaz xarid qilish hajmini ko'paytiradi. Tojikiston 2021 yilda O'zbekistondan 250 million kub metr tabiiy gaz xarid qiladi. Bu haqda RIA Novosti Tojiktransgaz ochiq aksiyadorlik jamiyat rahbari o'rinbosari Shavkat Shoimovning so'zlariga tayangan holda xabar qildi. Tojiktransgaz va O'zbektransgaz o'rtasida 250 million kub metr tabiiy gaz yetkazib berish to'g'risidagi bitim imzolangan edi, deydi u jurnalistlarga. Ta'kidlanishi, bu o'tgan yilga qaraganda 11% ko'proq. Eslatib o'tamiz, 2020 yil 23 dekabr kuni Tojikistonning Xo'jand shahriga O'zbekiston tabiiy gaz yetkazib berilishi tiklangan edi. O'zbekistondan Tojikistonga gaz yetkazib berish 2012 yilda to'xtatilgan. 2018 yil sentyabr oyida O'zbekiston tabiiy gaz ta'minotini tiklagan. Musulmonlarga taqiq bekor qilindi. Trampning bir necha musulmon davlatlaridan fuqarolarning AQShga kelishini taqiqlovchi farmoni bekor qilindi. Amerika ovozining yozishicha, o'shanda sobiq prezident viza cheklovlarini joriy etishda davlat xavfsizligini sabab qilib ko'rsatgan edi.
Xitoyda soxta vaksina sotayotgan firibgarlar hibsga olindi. Xitoy politsiyasi koronavirusga qarshi qalbaki vaksina tarqatishda ayblangan 80 dan ortiq odamni hibsga oldi va 3000 dozadan ortiq preparatni musodara qildi. Ta'kidlanishi gumonlanuvchilar o'tgan yilning sentyabr oyidan buyon shpritslarni oddiy fiziologik eritma bilan to'ldirib, ularni vaksina niqobi ostida yuqori narxda sotib kelgan. Pekin, Shanghai va Shandun provinsiyasida soxta vaksina sotuvchilar tarmog'i aniqlangan. Xitoyning vaksinalar ishlab chiqaruvchi katta kompaniyasiga yaqin manbaning ma'lumotiga ko'ra, soxta mahsulot sotuvchilar dunyoda vaksina yetishmasligidan foydalanib, uni chet elga ham jo'natmoqchi bo'lgan. Koronavirus bilan bog'liq quvonchli xabar. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari koronavirus bilan bog'liq global miqyosda quvonchli yangilikni aytdi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori Tedros Adhanom pandemiyani nazorat qila olish mumkinligini ko'rsatadigan belgi haqida gapirgan. Ketma-ket 3-chi hafta davomida butun dunyo bo'ylab COVID-19 bilan kasallanganlar soni kamaydi. Hali ham kasallar ko'payib borayotgani ko'plab mamlakatlar bor, ammo global miqyosda bu quvonchli yangilikdir. Bu shuni ko'rsatadiki, hatto yangi variantlar paydo bo'lganda ham virusni boshqarish mumkin, deydi Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari. Uning ta'kidlashicha, bu butun dunyoda COVID-19 pandemiyasi tufayli ko'rilgan choralar samaradorligini anglatadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, butun dunyoda yangi koronavirus infeksiyasini yuqtirgan odamlar soni 1,3 milliondan oshgan. 2,2 milliondan ko'p bemor virus qurboni bo'lgan. O'zbekistonda qachondan maktab o'qituvchilarining oyligi 1000 dollarga yetishi aytildi. Bu masalada takliflar tayyorlanmoqda, deydi Xalq ta'limi vaziri o'rinbosari Temur Komilov. Xalq ta'limi vazirligi 2024-yilgacha maktab o'qituvchilarining oyligini 1000 dollarga yetkazishni rejalashtirgan. Bu haqda vazir o'rinbosari Temur Komilov ma'lum qilgan. Prezidentimizning topshirig'iga ko'ra, o'qituvchilarning oyligini 2024-yilgacha xalqona tilda aytganda 1000 dollarga yetkazishni mo'ljallaganmiz va bu masalada takliflar tayyorlanmoqda. Qaror loyihasi ishlab chiqilgach, uni albatta jamoatchilik, xususan o'qituvchi ustozlarimiz bilan muhokama qilamiz, deydi o'rinbosar. Temur Komilov xalq ta'limi tizimidagi moliyaviy qing'irliklarga izoh berar ekan, ular asosan naqd puldan o'g'irlash, ishlanmagan soatlarga qo'shib yozish, lavozim maoshlarini noto'g'ri qo'llash, malaka toifa sertifikatlarini qalbakilashtirib, asossiz va noqonuniy maosh qo'shib yozish ko'rinishda amalga oshirilganini aytdi. Soliq idoralariga hali ishlanmagan davr uchun xodimlarning maoshidan soliq to'lab yuborish holatlari ham uchrab turgani ta'kidlandi. Vazir o'rinbosariga ko'ra, moliyaviy kamomatlarga asosan ish haqini hisoblash bo'yicha nihoyatda ko'p me'yoriy huquqiy hujjatlar va inson omili sabab bo'lmoqda. Shu bois hozirda xalq ta'limini boshqarishning yagona majmuaviy kompleksini ishlab chiqish boshlangan va ish haqini hisoblashda avtomatlashtirish sari qadam tashlangan. O'zbekiston urib ketadi, bu falokat bo'ladi. Давай, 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 давай